O'rtog'im oldiga keldim. O'zi san buzyapsan mani o'quvchim yo'q, erimni. Nima, man buzaman? E, ani kuni ichiribsan-ku. Ya, man ichirmadim, o'zi ichdi. Manga qara, kalta kelsa, bilib qo'y. Mahallada sharmandang chiqazaman. Ya, bo'ldi, bo'ldi. Umida Anvarovna, boshqa qaytarilmaydi. Metroda tug'ilganmisan? Kelin, bu yoqqa keling. Labbay, oyijon. Bu sizga. Voy, rahmat. Esingizdami, bog'cha paytida ham ko'p sovg'alar berardingiz, o'g'limga yaxshi qarasin deb. O'shandayam o'g'limni kuydirib qo'ygansiz. O'zi o'g'lingiz sho'xladi-yu, oyijon. Kelin, eringiz qani? Обед bo'lgani uchun uxlatib qo'yuvdim. Man uxlatib qo'yavermaydida. Oilani kim boqadi? Boring, uyg'oting. Uy ham bog'cha qilib yubordingiz. Ana, ужин ga nima? Каша, odajon. Xotinaga tuxum qo'yib ber. Ada, assalomu alaykum. Alaykum assalom, toychog'im, yaxshi keldingmi? Qayerda yuribsiz? Ishingiz 5da tugagan. Ishdan.